Assalomu alaykum hammaga. Obzorimizda Sini traktor 24 voltli bo'ladi. 24 voltga 7 amperli. Ichida pul zaryadkalari solib qo'yilgan. 24 voltga 7 amper akkumulyator. Platalari ham original bo'ladi. Yoqqanda o'zini shunaqa dovushlari ham bor. Oldi faralari yonadi, qoshlari, ikkita farasi yonadi. Glushitellari shu traktorga o'xshab qilingan. Orqa baloni katta, oldi baloni kichkina. 4 ta, 6 ta baloni ham yumshoq bo'ladi. Komplektida mana shunaqa lapatkalari chiqadi. Bu yog'i elektronniy. Mana buni bossanglar, ko'tariladi, o'zi elektronniy tushadi. 10-12 tezlik atrof yuradi. Pulti ham bor. Bolani o'zi haydasa ham bo'ladi. Sizlar kojinli bo'ladi. Gaz pedali oyog'ida. Mana tezligi, mana korobka perdachasi, rullar multirul bo'ladi. Ancha baquvvatgina, yurishlari ham tez. Biz klientimizga tayyorlab berganmiz, chiroyli qilib private pasportlarni berib chiqarib yuboramiz. Buni yashili ham bor, qizili bor, mana shunaqa ko'k ranglaridan bor. Bemalol zakaz beringlar, chiroyli qilib chiqarib beramiz. Dastavkamiz bepul.